Birinchisi temamiz o'sha moliyaviy erkinlikka erishish yo'lini beramiz. Yo'li. Ya'ni investorlar armiyasi nima kerakligini tushuntirishga harakat qilamiz va uni qanaqa qilib amalga oshirish. İkincide endi xo'p investitsiya qilish kerak ekan, tushundim. Lekin menda bir sim pul yo'q. Nima qilishim kerak deydigan savol ham ko'pchilik tug'iladi. O'shaning uchun boshlang'ich kapitalni shakllantirishni o'rgatish maqsadida model shotni o'rgatamiz. Umuman bir sim pulingiz ham yo'q bo'lsa ham, agar shu temani yaxshi tushunib olsangiz, boshlang'ich har qanday odamda, biznes qiladimi, oddiy odam bo'ladimi, boshlang'ich kapital paydo bo'lishiga yordam beradi bu. Model shotni yaxshi tushunib olib hayotga tatbiq qilsa. Boshlang'ich kapital paydo bo'ldi. Nima qilsam, ana shu pulni endi yutqizib qo'ymayman. Yo'qotib qo'ymayman. Chunki ko'pchilikda investitsiya olamiga kira olmayotgani sababi kuyurib, uje charchagan. Bir marta investitsiya qilgan, patera, ikkinchi qilgan, patera, unga ishonib bergan, patera. Kapital yo'qotmaslik uchun investitsiyani oltin qoidalarini berishga harakat qilamiz. 90-95% pulinglarni yo'qotmasdan har qanday joyga investitsiya qilganda yo'qotmaslik imkoniyatini beradi. Ya'ni oldindan tahlil qila olishlik va oldindan tanlangan loyihani nima to'g'ri ekanligiga qanaqadir sizlarda imkoniyat bo'ladi. Endi 5% u tavakkalchilik bor. Juda ko'pchilik mana ko'ryapmiz, biznes qiladi. Biznesda oldin daromadlar yaxshi edi, hozir tushib ketdi. Savdolar zo'r edi, endi tushib ketdi degan muammo juda ko'pchilikda bo'lganligi uchun o'shani reshenie sifatida marketingni berdik. Noldan qanaqa qilib nol ideyani biznesga uje boshlash mumkin degan, chunki investitsiya degani qaysidir g'oyaga pul tikish degani, to'g'rimi? G'oyani o'zi to'g'rimi, noto'g'rimi? G'oyani o'zini tanlashda nimaga e'tibor berish kerak deganda marketingni bilishimiz kerak, tushunishimiz kerak. O'shaning uchun marketing olganmiz. 5-chi darsimizda endi marketing evaziga g'oya paydo bo'ldi. G'oyamiz bor, qani g'oya evaziga qanaqadir mahsulot yoki xizmatimiz bor. Uni kim bilan amalga oshiramiz? Jamoa bilan. Ya'ni kim bitta o'zingiz qilmaysiz-ku g'oyani amal. Unga komanda kerak, to'g'rimi? O'shaning uchun to'g'ri komanda shakllantirish va kuchli jamoa qurish bo'yicha personal degan temani olganmiz, personal. Endi komanda bor, g'oya bor, g'oyani evaziga mahsulot yoki xizmat tayyor bo'ldi. Endi jamoa tayyor bo'ldi. Nima qilish kerak uni? Sotuvlarni amalga oshirish kerak. Endi sotsa pul bo'ladi, to'g'rimi? Quruq ideya bo'lgan bilan komanda o'tirgan bilan uni hech kim realizatsiya qilmasa, mahsulotni sotmasa pul paydo bo'lmaydi-ku. O'shaning uchun bu yerda savdoni oshirish va sotuv tizimini yaratish bo'yicha temani olganmiz. 6-chi temamizda mana shu narsani batafsil yoritishga harakat qilamiz. Va keyingi 7-chi temamiz nima? Sotuvni amalga oshirdik. Kompaniyada 3-4 sum pul paydo bo'ldi. Endi summa qanaqadir pullar paydo bo'ldi. Endi to'g'ri yo'ldan ketyapmanmi yo'qmi? Adashmayapmanmi? Xato qilib qo'ymayapmanmi? O'sha narsani to'g'ri bilib olish uchun diagnostika va audit ni beramiz. Ya'ni biznesni diagnostika qilish hamda auditni amalga oshirish bo'yicha sizlarga 50 ga yaqin shablonlar beramiz. Va oxirgi 8-chi darsimizda biznes loyihalarini tahlil qilish va 10 ga yaqin loyihalarni, inson loyihalarni taqdimotini qilib beramiz. Ya'ni hozir kamida 5 ta loyiha bo'ldi. Har gal endi sekin-sekin yana ham ko'paytirish harakat qilamiz. Shunga uje sizlarda va biznes loyihalarini aniq tahlil qilish va bir-biri bilan solishtirish bo'yicha tushunchalar paydo bo'ladi.